Maksadımız tibbiyotda dolzarb bo'lgan mavzularni chet el sara adabiyotlaridan foydalangan holda ona tilimizda tomoshabinlarga yetkazishdan va shu orqali o'zbek tibbiyoti rivojiga salmoqli bo'lsa-da o'z hissamizni qo'shishdan iborat. Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Bugungi video darsimizda aplastik, gipoplastik anemiya to'g'risida gaplashib o'tamiz. Aplastik anemiya bu qizil suyak ko'migining ma'lum bir sabablarga ko'ra funksiyasini aktivligini tushishi natijasida pansitopeniya holatining kuzatilishidir. Pansitopeniya degani bu barcha shakli elementlar miqdorining kamayishi, ya'ni eritrotsitopeniya, leykopeniya, trombotsitopeniya. Aplastik anemiya kelib chiqishiga ko'ra ikki guruhga bo'linadi. Irsiy, ya'ni tug'ma va orttirilgan. Aplastik anemiyaning sabablari hozircha aniq emas. Ko'proq 60-70% holda idiopatik sabablar tufayli kelib chiqadi, lekin bir qancha nazariyalar bor. Bu aynan shu qizil suyak ko'migi o'zak hujayralarini ma'lum bir etiologik sabablar hozir sanab o'tamiz. Ma'lum bir etiologik sabablar tufayli organizmga yo'q bo'lgan antigenga ega bo'lib olishi. Va buning natijasida organizm immun hujayralari u yod antigen bilan birga o'zak hujayralarini o'zini ham yo'q qilib yuboradi. Shuning natijasida shakli elementlarini rivojlanishi, gemopoyez jarayoni aktivligi tushadi. Va pansitopeniya kelib chiqadi dedik. Etiologik omillar idiopatik, ya'ni kelib chiqishi noma'lum. Keyin bundan tashqari gen xromosoma kasalliklari, gen mutatsiyalari natijasida va nurlanish, turli xil radiatsiyalar, bir qancha toksinlar ta'sirida. Bundan tashqari autoimmun, hozir aytib o'tdik, autoimmun mexanizm bo'yicha yoki dori vositalari ta'sirida. Ya'ni bular hozir sanab o'tayotganlarimiz barchasi o'zak hujayralarga toksik ta'sir qiladi, o'zak hujayralarini nobud qiladi. Dori vositalar, masalan, bularga misol qilib olishimiz mumkin, tutqanoqqa qarshi qo'llaniladi. Ya'ni dori vositalar yallig'lanishga qarshi, masalan, indapitatsin, antitiroid dori vositalari, propil, teuratsil, metimazol, antibiotiklardan xloramfenikol, sulfonamid kabi dori vositalari aplastik anemiyaga sabab bo'lishi mumkin. Va infeksion agentlar OIF, Epstein-Barr virusi ham sabab bo'ladi. Bular etiologik omillar edi. Biz ikki guruhga bo'ldik: irsiy va orttirilgan. Irsiy aplastik anemiyada bir qancha avtor nomi bilan ataluvchi anemiyalar va sindromlar kiradi. Ularga eng keng tarqalganlarga misol qilib biz Fanconi anemiyasini, Pearson sindromini, keyin bilak suyagi bo'lmasligi bilan kechuvchi trombotsitopeniyani, keyin uni tashqari Schwachman-Diamond sindromi, Dubowitz sindromi, Joseph Diamond-Blakefan anemiyasi, Estrin-Damishik sindromi. Mana shularni misol qilib olishimiz mumkin. Boshqacha simptomlar, uni qanday kelib chiqqanligi, nima uchun unaqa bo'layotganligi bir aniq emas. Shu ularni asosida gen mutatsiyalar yotadi. Shu uchun juda ham har xil simptomlarga boy hisoblanadi bu sindromlar. Har xil simptomlarga boy. Ular haqida hozir qisqacha to'xtalib o'tamiz. Keyin orttirilgan turi hayot davomida bular total aplastik anemiya va qizil qon tanachalari parsial aplaziyasi, parsial qizil qon tanachalari aplaziyasi misol qilib olishimiz mumkin. Demak do'stlar, birinchi irsiy aplastik anemiyadan boshlasak.
Fanconi anemiyası. Bunu Fanconi sindromu bilan chalkashtirmaslik kerak. Fanconi sindromi bu fruktoza metabolizmida aldolaza B defitsiti de kelib chiqardi. Agar fruktoza metabolizmi mavzusi bilan tanishgan bo'lsangiz, esa bilsangiz kerak, bunda buyrak proksimal tubula hujayralari hujayralarda aldolaza B bo'lmagani uchun fruktoza 1-fosfat yig'ilib qolishi natijasida proksimal hujayralarning zararlanishi bo'lardi. Bu Fanconi sindromi. Biz esa Fanconi anemiyasi haqida gaplashamiz. Bunda pansitopeniya kuzatiladi. Ya'ni barcha shakl elementlar eritrosit, leykotsit, trombotsit miqdori birdaniga bir xil kamayishi kuzatiladi. Bundan tashqari Fanconi anemiyasi bo'lgan bemorlarda rivojlanishdan ortda qolish belgilari, bo'yning past bo'lishi, boshni kichik bo'lishi, mikrosefaliya, mikroftalm, ko'zning kichik bo'lishi va bir qancha tug'ma diskeratozlar, bu teri, ayniqsa kul yuqori qismi, kul terilarda turli xil gipergipopigmentatsiya, sutli qahvaga o'xshash bo'lgan dog'larning paydo bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari ularda turli xil suyaklarda deformatsiyalar bo'ladi. Bosh barmog'ini kalta bo'lishi yoki bosh barmog'ini bo'lmasligi. Bundan tashqari mana bilak uzuk suyaklari, 8 ta suyak bor edi. Mana shu suyaklarni qaysilarindir bo'lmasligi kabi holatlar kuzatilishi mumkin. Va bundan tashqari Fanconi sindromda ichki organlar, yurakda, o'pkada, gastrointestinal trakt ichki organlarda shularda anomaliyalar kuzatiladi. Juda ham har xil belgilar kuzatiladi Fanconi anemiyasida. Endi bu bemorlarimiz o'smirlik yoshiga yetganda, ya'ni bu aytganimizdek tug'ma bu 14-15 yoshlardan, ya'ni yosh katta bo'lib borgan sari bu bemorlarda o'tkir leykozlar, bundan tashqari suyak ko'migini yetishmovchiligi rivojlanishi mumkin yosh o'tgan sari. Ya'ni bular malignizatsiya o'sma kasalliklariga chalinuvchan bo'lib qoladi. Keyingi tug'ma aplastik anemiyamiz. Bu Pearson sindromi. Pearson sindromi o'zi do'stlar e'tibor qaratsalaringiz aplastik anemiya kiritib turibmiz. Bu Pearson sindromi o'z navbatda sideroblastik anemiya. O'tgan darslarda gaplashib o'tgandik. Sideroblastik anemiyaga ham olib keladi. Chunki buni asosida aynan mitoxondrial DNK deletsiyasi yotadi. Bizga ma'lum, mitoxondriya yarim avtonom organoid hisoblanib, uni o'zini DNKsi bor. Aynan shu mitoxondriyani DNKsini deletsiyasi natijasida bu kasallik kelib chiqadi va bunda yana bir qo'shimcha belgi oshqozonosti bezini egzokrin qismi disfunksiyasi kuzatiladi. Va bu bemorda ham ichki organlarda ma'lum bir o'zgarishlar kuzatiladi. Mitoxondriyasi ishlamagandan keyin gem sintezi normada kechmaydi. Mitoxondriyaning ichida temir yig'ilib qolish natijasida sideroblastik anemiyaga olib kelishi mumkin. Bunda ko'pincha eritrotsitlar miqdori kamaygani kuzatiladi. Qolgan shakl elementlar miqdori normada yoki ular ham kamayishi mumkin yosh o'tgan sari. Va shu sideroblastik anemiyani belgi va simptomlarini ham ko'rishimiz mumkin. Keyingisi trombositopeniya. Trombositopeniya bu bilak suyak bo'lmasligi bilan boruvchi. Bunda bosh barmoq o'zi bizga e'tibor bersak, mana bosh barmoqqa qaragan tomonda bilak, bu tomonda tirsak bo'ladi. Bu bemorlarda bosh barmog'i bor, bilak suyagi bo'lmaydi. Bitta tirsak suyagi bo'ladi. Keyin bu bemorda yana skelet anomaliyalari kuzatiladi. Undan tashqari turli xil yurak nuqsonlari, urogenital anomaliyalar kuzatiladi. Ko'proq trombotsitlarning miqdorini juda ham kamayib ketganligini ko'rishimiz mumkin. Bularda ham ma'lum bir
Bu tug'ilgan paytdan bo'ladi. Irsiy o'sha paytda trombositlar qonga trombosit quyish o'tkaziladi. Boshida yengil bo'ladi asoratlari. Mabodo shu balog'at yoshiga yetguncha trombositlar quyish bo'lmagan bo'lsa, bu bemorlarda boshqa leykatsar masalan miqdorini eritrositlar miqdorini kamayishi, bundan tashqari ularda turli xil leykozlarga ham olib kelishi mumkin. Bu videolarni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Kanalimiz rivoji bir-biridan manfaatli videolar to'xtovsiz ravishda chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishni hamda yaqinlaringizga ulashishni unutmang. Sizning like'laringiz va izohlaringiz lavhalarimizni ko'pchilikka yetib borishiga xizmat qiladi. Sizning sarflagan bir necha soniyangiz nafaqat kanalimiz, balki tibbiyotimiz rivoji uchun qo'shgan ulkan hissangiz bo'lishi mumkin. Keyingi aplastik anemiyamiz tug'ma bu Shwachman-Diamond sindromi. Bunda ham oshqozon osti bezi egzokrin qismi faolligi tushadi. Malabsorpsiya belgilari kuzatiladi, ya'ni iste'mol qilgan ovqatni so'rilmasligi. Keyin o'sishda kechikish o'ladi. Bularda qaysi shakl element kamayadi desak, bir yoki bir nechta shakl elementlarni miqdorini kamayishini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni faqat bitta, masalan, yo eritrotsit, yo trombotsit yoki birgalikda eritrotsit, leykotsit miqdorini kamayishiga guvoh bo'lamiz. Keyingi tug'ma sindromimiz bu Dubois sindromi. Bu homila paytda, ya'ni bola ona qornida bo'lgan paytda paytdan boshlanadi. Shuning uchun prenatal bosqichda deb aytdik. Prenatal bosqichda o'zgarishlar, shu gen xromosoma mutatsiyalari bo'ladi. Bu tug'ilganda xuddi bir qari odamning yuzida, ya'ni chaqaloqning yuzi ajinli qari odamday bo'ladi va bunda o'sish rivojlanishdan ortda qolish bo'ladi, bo'yi past bo'ladi. Bolachadan keyin mikrosefaliya, kalla qutisi bo'sh, kichik bo'ladi va turli xil bunda vaqt o'tgan sari immunodefitsitlar, aplastik anemiya belgilari kuzatilib, shakl elementlar miqdorini kamayishini ko'rishimiz mumkin. Keyingi turi bu Diamond Blakefin anemiyasi, Joseph Diamond Blakefin. Bunda eritrositlar morfologiyasi normoxrom, makrotsitlar bo'ladi. Faqat bunda eritrositlarni miqdorini eritroblast, ya'ni shu eritropoyez yo'lini bloklanganini ko'rishimiz mumkin. Qolgan shakl elementlar leykotsit, trombotsitlar normada bo'lishini ko'ramiz. Bunda ham turli xil yuqori, gavdan yuqori qism suyaklari, ayniqsa ko'z suyaklari, yurak, uragenital anomaliyalarni guvoh bo'lamiz. Keyin yana bitta sindrom, bu Esterin-Damishek sindromi. Bunda xuddi Fanconi anemiyasidagi belgilar, barcha simptomlar kuzatiladi, faqat bitta farqi ichki organlarda o'zgarish bo'lmaydi. Skelet va ichki organ anomaliyalari kuzatilmaydi. Do'stlar, bular qaysidir biri autosoma retsessiv, qaysidir autosoma dominant. Bu haqda to'g'risi aplastik anemiyani tug'ma turi haqida juda ham ko'p ma'lumotlar bor ekan. Hali biz sanab o'tmagan sindromlar ham bor. Keyin aynan internetda masalan qidirib o'zingiz qiziqsangiz, o'qimoqchi bo'lsangiz, aynan har bitta sindromda qaysi genida mutatsiya bo'lgani va aytganimizdek, bu autosoma retsessivmi, dominantmi, xromosomami, ana shular haqida batafsil yozilgan, uncha chuqur kirib o'tirmadik. Kim qiziqsa bemalol ko'rib o'qib olishlariz mumkin. Ma'lumotlar juda ham ko'p. Sababi haligacha aniqlanmagan idiopatik etiologiyasi.
Endi orttirilgan turi, orttirilgan turida total aplastik anemiya orttirilgan eng ko'p uchraydi 65-70%. Bular yuqorida aytganimizdek dori vositalari ta'sirida, turli xil radiatsiyalar, toksinlar ta'sirida kelib chiqish ehtimolligi yuqori. Total aplastik anemiyada bunda T killerlar, natural killerlar aytganimizdek autoimmun mexanizm yotadi. Üzek hücreleri, eritroblast, mieloblast, megakaryoblastlarda borup T killer, natural killerler ularını antigen, yot antigenini borup parçala bir borç neticesi de üzek hücrelerinin parçalanışı, yani nobut bölüşü holat kuzatıladı ve pansitopeniye, barca şekilli elementlerinin muhtarı kemeyadı. Yana bitti turu orturulganını parsiyel kızıl kon tanacaları aplaziyası. Bunda aynen eritroblastlarga tasir kıladı. Eritropoyez jarayonu normalde keçmeydi. Kolgan şekil elementler miktarı, leykatsit, trombatsitler ise normalde böyle. Onlar miktarda hiç kanaka özgürlük kuzatılmaydı. Şimdi dostlar klinikası bilan to'xtalib o'tamiz. Klinikasida barcha anemiyalarda kabi anemik sindrom belgileri kuzatiladi ve bundan tashqari yana bir qancha sindromlar, mesela gipoksik sindrom, eritrosit miqdori kamaygani uchun, gemoragik sindrom, trombosit miqdori kamaygani uchun, yallig'lanish sindromlar, leykatsitlar miqdori kamaygani uchun kuzatiladi. Lekin do'stlar biz aytdik, mana o'z ko'rib chiqdik, hamma turida ham pansitopeniya bo'lmaydi. Qaysida nima kamayishini aytdik, o'shanga qarab shu sindromlar uchraydi. Ya'ni hammasida ham bular uchraydi degan gap emas bu. Gipoksik sindrom belgilari, anemik sindrom belgilarini aytishimiz shart emas. Oldingi darslarda har dars gaplashib kelyapmiz. Bu bilan aynan bitta anemiyani gumon qilish imkonsiz. Gipoksik sindrom belgilari eritrotsit miqdori kamaygan hisobga organizmda gipoksiya vujudga keladi. Buning natijasida holsizlik, tez charchash, miyaga kislorod yetib bormagandan keyin bosh og'rig'i, hushdan ketish holatlari, lanchlik holatlari va bundan tashqari kislorodga ehtiyoji yuqori bo'lgan organlar, soch, tirnoqlarni aytgandek, xuddi temir tanqisligan miyasida kabi sochlar sinishi, to'kilishi, tirnoqlarni o'sishini sekinlashishi, buzilishi kabi holatlar kuzatiladi. Aytganimizdek bemorni ma'lum bir darajasiga qarab vaqt o'tavergandan keyin holsizlik, lanchlik belgilari oxiri yotoq rejimiga ham yotib qoladi bemor yotoq rejimida. Ya'ni u jismoniy faolligi pasayadi. Jismoniy aktivligi. Ma'lum bir jismoniy mehnatdan so'ng unda shu yurakda og'riqlar ham kuzatiladi. Endi keyingi sindrom gemoragik sindrom. Bu turli xil qon ketishlar, masalan, burundan qon ketishlar, shilliq qavatlardan qon ketishlar, axlatda kam-kam miqdorda qonni ketishini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari shilliq osti qavatlardan qon ketishi, keyin shilliq qavatlardan teri ostida masalan biz ko'rishimiz mumkin petexiyalarni ko'rishimiz mumkin. 2 mm'gacha bo'lsa petexiya, 2-5 mm'gacha bo'lsa kattaligi purpura, undan katta bo'lsa ekhimozlar, ekhimozlar deyiladi. Shularni guvoh bo'lishimiz mumkin. Bularning barchasi trombositin miqdorini kamayganda, milklardan qon ketishi kabi holatlar uchraydi. Keyin leykatsitlar miqdori kamaygandan keyin organizmni infeksion kasalliklarga nisbatan kurashuvchanlik qobiliyati tushib ketadi va tez kasalliklarga chanduvchan bo'lib qoladi. Diagnostikasi pansitopeniya turiga qarab kamayishi, eritrotsit, leykatsit, trombatsitni miqdorini kamayishi va bunda o'ziga xos bir tomoni retikulatsitlar miqdori ham kamayadi, chunki eritropoyez jarayoni normada kechmayapti. Bunda eritropoyetinning miqdori oshib ketadi. Chunki eritropoyetin biz bilamiz gipoksiya bo'lsa eritropoyez jarayonini buyrakdan yo'l aparatidan ajratib chiqaradi degan ferment eritro
bez jarayonini stimullab beradi. Kam. Ya'ni periferik qonda eritrositlar miqdori kam bo'lgandan keyin eritropoyetin juda ham ko'p miqdorda ajralib chiqib, eritropoyetni faollashtirishga harakat qiladi. Bor kuchini safarbar qiladi. Keyin do'stlar, shu bilan bir qatorda bunda suyak ko'migi hujayralari miqdorini kamayganligi, suyak ko'migini aktivligini tushganligini bizga guvoh bo'lamiz. Endi davolash har doim har daniyat turida aytamiz. Birinchi navbatda uni nima keltirib chiqargan, masalan, ortirilgan bo'lsa, bu bo'lishi mumkin so'rab surishdan bilamiz. Turli xil radiatsiyalar, nurlanish ta'sirida bo'lishi mumkin. Turli xil toksinlar ta'sirida, viruslar, mana OIF dedik, Epstein-Barr virusi dedik, yoki turli xil mana dorilarga nisbatan tutqanoq yallig'lanishga qarshi antiteroid, antibiotik dori vositalari natijasida kelib chiqqan bo'lsa, shularni to'xtatish kerak. Ya'ni asosiy keltirib chiqaruvchi sababni topib bilsak, uni bartaraf qilishimiz kerak birinchi navbatda. Keyin davo choralari yoshga qarab, agar 50 yoshgacha bo'lsa, bemor o'zak hujayra transplantatsiyasi o'tkazishimiz kerak. Agar 50 yoshdan katta bo'lsa, unda immunosupressiv terapiyani amalga oshirishimiz kerak. Bunda masalan, siklosporin, glukokortikoid va granulatsit koloniya stimulovchi omillar kabi eritropoyetni rag'batlantiruvchi dori vositalarini berishimiz kerak bo'ladi. Agar og'ir holat, juda og'ir bo'lsa, bunda qon quyishimiz kerak bo'ladi. Bu do'stlar aplastik anemiya haqida ma'lumotlar edi. Ozgina yodlanadigan joyi, ozgina simptom belgilari ko'p anemiya turi hisoblanadi. Aytganimizdek, agar qo'shimcha ma'lumotlar, ya'ni to'liqroq, chuqurroq o'rganmoqchi bo'lsangiz, juda ham ma'lumotlar ko'p. Aplastik anemiya deb qidirib, saytlardan bemalol o'qib olishlaringiz mumkin. Mavzu tushunarli bo'ldi degan umiddamiz. Agar qanaqadir tushunmovchiliklar, savollar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozishlaringiz, fikr qoldirishlaringiz mumkin. Biz bundan faqat xursand bo'lamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa, bemalol aytishlaringiz mumkin. Ajratgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar.